Yirikligi ham, kengligi ham odamni havasini keltiradigan navda bu. Buni qaranglar. Qaysi navmi bu? Bu Dori bu. Sizlarga tavsiya qiladiganimiz anaqada ham bo'yini ko'rsatsa bo'ladi hozir. Anaqaga qo'ygan, tepaga qilib pauza bos. Bilmaymizmi? Qishaytirish kerak-ku buni. Mana sizlarga bo'yini ko'rsataman. Mana shu yerga. Voy voy voy. Hamma yoq qichitib endi. Xullas, aylanasiga ko'rsanglar bo'ladi. Bir xil standartlik, bir xil. Bundan yana ortig'i nima kerak senga deydi-yu Ivan Vasilyevich. Sizlarga nima kerak? Narx bo'yicha ham xudo xolasa bu yil, o'tgan yil, undan oldingi yil 1,5 million sotilgan, bu yil yana narx tushdi. Keyingi yil 2027-yilga xudo xolasa yana объем hisobiga yana narx tushiramiz. Olinglar, Daron, Dori, Drakon, Don hammasi bizada. Mana bu. Agar syomkada ko'rgan bo'lsanglar, dalani ichiga ancha kirdik. Metrda men sizlarga hozir ko'rsataman. Bu navimiz Dori navimiz. Bultur ham yaxshi sotilgan. Biza hozir Jizzaxda Zarbdor tumanidamiz. Sherzod ekan fermer olganlar. Mana Dori bultur ham sotil. Mana bo'yini qaranglar. Xohlaydi, tepadan ko'ringlar, птичий полет deydi-yu, uchyapti-yu, parvoz qilib. Mana bo'ylar. Mana holat. Zo'r-ku bu. Makkamisan Makka. Donlari yirik, baylari yirik, poyasi qalin. Bunaqa jo'xorini o'zim ham sotgim kelmay qoladi-yu. Lekin majburman-da, tirikchilik qilishimiz kerak. Buni qaranglar. Dalani o'rtasida yurish, bo'yi jihatini ko'rish har tomonlama. Pachatkalar yirikligi endi haqiqatdan bu o'ng tomonni ko'rsanglar bo'ladi. Chap tomon, to'g'rimi? Har tomonlama biz to'g'ri yo'ldamiz. Marhamat.